voy bu nimasi? O'zingizga oro berguncha mabitlarni yig'sangiz bo'lmaydimi? Xonani ahvolini qarang. Shunda mana shu xonadan chiqib o'tib ketayotganingizda yig'ib ketsangiz bo'ladi-ku, unda to'g'rilab. Oyijon, men ham nima qilay? Charchab ketdim. Yashashga haqqim bor-ku. Shu nevaralaringiz yoyib ketishadi. Kelaman yig'ishtirib ketaman, yana yoyishadi. Mendami ayb? Ulgurolmay qoldim. Hozir shuni yig'ib qo'yman. Arzimagan narsadan urush chiqarasiz. Arzimagan narsadan meni chiqishtirmaysiz. Jonimga tegib ketdingiz. Tilingiz 10 qarich. Qachon qarama gap qaytarasiz menga? Borib endi shu gapni o'g'lingizga aytib yana yomonlaysiz demani, oyijon yomonotlik qilib. Men hozir o'g'limga tushib, hammasini aytib beraman. Mana endi ko'rasiz. Ayting oyijon, ayting, men ham hozir tushib aytib beraman hammasini. Voy Muhammad Amin, xotining jonimga tegib ketdi. Bu bilan yashab bo'lmaydi. Tez javobini ber. Gap qaytargan. Tili 100 qarich. Oyizlar nuqurmandan ayb topganlari topgan. O'tirsam o'poq, tursam so'poqman. Men oyizlar bilan bitta uyda yasha olmayman. Bitta odam, ikkita odam bilan urushsa nima bo'ladi? Haligi ikkita odam bitta odamni mayq qilib qo'yadi. O'ldirib qo'yadi. Sizlar meni o'ldiryapsizlar. Meni o'zi shundoq ham ko'chada tashvishlarim, muammolarim juda ham ko'p. Uyga kelganimda halovat sezgim keladi. Lekin sizlarni bu mayda-chuyda narsalarni ustida qo'yotgan janjalinglarni ko'rib turib, men yana battar ezilyapman. Nimaga men sizlarni nafsinglarni deb turib qo'yotgan janjalinglarni ustida aziyat chekishim kerak? Onamni yonini olay desam, bu yoqda Alloh bergan omonatim turibdi. Ayolimni yonini olay desam, bu tarafda jannatim onam turibdi. Meni ikkita jarroh orasida qoldiryapsizlar. Bitta erkakning tobutini 10 ta erkak ko'taradi. Lekin o'sha erkakni o'ldirib, tobutga tiqish uchun bitta ayolni o'zi yetadi. Ammo sizlar ikkitasizlar. Mayda-chuyda narsalar ustida janjal qilishga hayo qilinglar. Baribir bir kunmas bir kun hammamiz o'tib ketamiz.